Choynakning qopqog'i YouTube kanalining muxlislari, mana orqamdagi texnikani ko'rib, uzi tushungandirsizlar. Bugun O'zbekiston qurolli kuchlari bilan birgalikda uchuvchi qurilmalar bilan, vertolyotlar bilan yaqindan tanishamiz. Qurolli kuchlar safida qurollanishga qabul qilingan yangi vertolyotlar bor. Airbus kompaniyasini H125 va H215 modellar bilan yaqindan tanishamiz. Iloji bo'lsa, xudo xolisa boshqa modellarni ham, jangovar modellarni ham sizlarga yaqindan ko'rsatamiz. Lekin hayron bo'lmanglar, bu transport ekan deb, bular ham jangovar maqsadlarda ishlatilishi mumkin bo'lgan vertolyotlar. Demak, ham yo'lovchi tashish, ham transport, ham jangovar vazifalarni bajarishi mumkin bo'lgan universal vertolyotlar. Kelinglar, vertolyot bilan H125 bilan yaqinroqdan tanishishga harakat qilib ko'ramiz. Birinchi egzemplyarimiz, birinchi qahramonimiz H125 ikkita pilotdan tashqari to'rtta passajirni ikkinchi qatorda o'zi bilan olib yurishi mumkin. Maksimal vazn ko'tarishi mumkin 2300 kilogrammgacha bu transport vositasi sifatida ishlatilganida. Hop, bundan tashqari ikkita o'rindiq optalshalsa avtomatik pulemyot o'rnatish mumkin. Demak, jangovar vazifalarni ham bajarishi mumkin. Va albatta bu yerda 736 ot kuchiga ega bo'lgan dvigatel joylashtirilgan, u aviatsion kerosinda ishlaydi. Ikki turdagi yoqilg'ida ishlashi mumkin bo'lgan vertolyotimizda bugun kursantlar visenye deyiladi, ya'ni muallaq turish manevrlarini va uchish manevrlarini amalga oshirishadi. Bizani undan ham qiziq narsa kutyapti o'rtoqlar. Biz sizlar bilan bugun Chorvoqdagi maxsus plashetkaga, ya'ni qo'nish maydonchasiga borib kelamiz. O'ylaymanki, bu parvozimiz ham sizlarga qiziq bo'ladi va albatta H215 bilan ham yaqindan tanishamiz. Kazirok qaranglar, vertolyotda ham kazirok bor ekan, faqat kojinli emas ekan. Mana bunaqa ko'rayotganingizda, va bunaqasiga o'girish kerak ekan. Maxsus plastikdan. O'rtoqlar, bu H215 Airbus'ning Super Puma degan vertolyotini yangi avlodi. Xullas, bu ham uzr, mnogotselevoy, ya'ni ko'p maqsadli, ko'p maqsadlarda xizmat qilishi mumkin bo'lgan. Avvalambor, hozir bugungi kundagi hozirgi qahramonimizni saloni jihozlangani kabi desantni olib yurish uchun 24 kishigacha pasadichni mestalisi bor, ya'ni o'tirib ketsa bo'ladi. Maksimum 28 kishini sig'dira oladi evakuatsiya vaqtlarida yoki transport vositasi sifatida, ya'ni yuk tashish uchun xizmat qilishi mumkin. Bu yerda taxminan hisoblaydigan bo'lsak, 3 tonna va undan salgina oshiqroq vaznni o'zida tortib olib kelishi mumkin, ya'ni tegidan osiltirib yoki boshqa xizmat turlarini qilish mumkin va albatta o't o'chiruvchi vazifasida ham ishlashi mumkin. O't o'chirishda buni VSU degan, ya'ni vodosbrosniy ustanovkasi bor, ya'ni suv tashiydigan ustanovkasi bor. Ko'rgandirsizlar, ko'p joylarda o'rmonlarda yong'in bo'lganda xuddi shunaqa vertolyotlarda suv tashiladi. Bu yerda ikkita dvigatel bor. Dvigatel nomi esimda qolmadi, juda ham murakkab nom ekan. Dvigatel har biri 1818 ot kuchi quvvatini berishi mumkin. Bunaqa katta va og'ir odamlarni olib yuradigan, ham transport, ham harbiy vazifalarni bajarishi mumkin bo'lgan vertolyotlarda o'rtoqlar, tabiiyki, dvigatel ikkita bo'lmasa bo'lmaydi. Chunki bittasi agar ishlamay qolsa, otkaz bersa, ikkinchisi xizmat qilishi kerak. Ko'rayotganingizdek, bu yerda Mach 58 pulemyotlardan ikkitasini ikkita tarafga o'rnatishligi mumkin. Mana endi xato bo'lsa ham, bunaqa qilish mumkin emas bo'lsa ham, ko'rishingiz mumkin. Ko'rsataman. Ma'lum bir burchak ostida pulemyot harakatlanishi mumkin. Paq.
Hazil xuzil deyin ortalı silen anu. Kuru sonla bilen korkutmaydıgan maksatta korsatmamız. Pulemet korkutkenle de ikide taraftan bir malol ot alıp barışı mümkün. Benim ama kısımdaki gandolla osu botke puşka ornatsa boladı. Botke boş karış mümkün bolgan raketalarını ornatış mümkün. Xullas bu hakiki harbi vertolyot, harbi vazifalarını bacaruvchi vertolyot sıfatida ham xizmat qiladigan transport vositasi. Ha O'zbekiston qurolli kuchlarida havo qo'shinlarida mana mana shunaqa vertolyotlar ham bor. Bunda ham uchib ko'rdik. Muhimi buni parvozidan keyin albatta tozalab, artib, surtib, kerakli parvarish jarayonlarini bajarib, kerakli ko'rsatkichlarini qog'ozga tushirib, kiritib olishgandan keyin albatta angarda saqlashadi. Hozir angar qanaqaligini va bunaqa vertolyotlarni qayerda saqlashlarini hozir bir chekkadan sizlar bilan ko'ramiz. Ha, aytgancha bu vertolyot soatiga 510 litr yoqilg'i yoqadi. Soatiga 510 litr. Так что Gentram avtomat ko'p yoyapti deb hech qilmanglar. O'rtoqlar, vertolyotni razmerlarini tasavvur qilib ko'rishingiz uchun yaqinroq kelaman. Airbus H215 taxminan shunaqa razmerlarda. Aniq razmerini bilmayman. Bu ma'lumotni olib ham o'tirmadim. İnternette bu narsani topish mumkin menimcha. Eng muhimi barcha vertolyotlar barchasi. Mana mana shunaqa qulay, quruq, shinam, har xil atmosfera ta'siridan himoyalangan angarlarda saqlanadi. Demak, u bir dodamidovridan qolib ketgan ochiq havo ostida saqlash prinsipi uje yo'q. Bu arzon texnika emas. Men taxminan surishtirganimda bitta shu 215 bazaviy komplektatsiyasi 19 million turar ekan. Agar shu gap rost bo'lsa, bu texnikani juda ham avaylab, asrab, himoya qilib ishlatish kerak. Chunki bu albatta mamlakatimiz, yurtimiz byudjetiga olingan shu mudofaga xizmat qilish kerak bo'lgan texnikami xuddi shunaqa kerakli tarzda himoya qilib ishlatilib kelinmoqda. Endi bo'lsa bizani o'zi chaqirib olib ketishyapti. Xudo xolasa biza boy aytganimizdek parvozni boshlaymiz. Eng qiziq momentlar endi kelyapti. Texnik xarakteristikalarni chuqur oldinglar deb o'ylaymiz. Qolgani endi eng qiziq momentlarga kiramiz. Palyot bilan, ya'ni parvoz bilan bog'liq. Obshiy zapuskdan oldin akkumulyator yoqiladi. Radio stansiyalar kerakli bo'lgan radio stansiyalar yoqiladi. Undan keyin uje parvoz oldi tekshiruvimiz bor. Zapusk qilishdan oldingi proverkalar bu polni sistemalar tekshiriladi. Radio stansiya, navigatsion sistemalar, avionika sistemasi, dvigatelni kontrol qiladigan pribor VMD deyiladi, u tekshiriladi. Mana hozir proverka warning light test, set algoritm. Display geç tekşirledi, işle baktığında. Hana sisteme tekşirledi. Upravleniyeler, putu upravleniyeler tekşirledi. Şu palyot payetede ki gen nosozlik bosa, zapus kımaslik gereği de onu. Zapusun aldı tekşirledi.
üstüde 3000 metre balandlıktaki vertolyotun plaşetkeye yetip geldik. Onun için azgini yokulğunu sarf kılışımız gerek. Demek için, çünkü yokulğun sarfı bulması bazen ağırlık kılıp kurtarılıp oluştu. Buradan kıynalamız. Sebabı cüda oldu. Burada hava razgıraşımda dedi. Bu havanın zıçlığı bas. Demek vertolyot buradan kurtarılıp oluştu. Kıyınçilik sezmesliği için bize azgini yokulğunu sarf kılışımız gerek. Lekin buradaki peyzajlarını kuruyorken derslerimizin her kim hem her kuniyem kuramaydı. Mağaza kılıp trikleyin. Tog'larni haybatini tomosha qilamiz. Hamma yoq qor, muz, shunaqa chiroy, shunaqa balandlikdamiz. Buni so'z bilan tasvirlab bo'lmaydi. Prosta o'zingiz tomosha qilib turinglar, aka. Sovuq. Ha? Sovuq, muhimi sovuq, qoynalarni ochib o'tiribmiz, futbolkadamiz. Bizga yetishmadi bunaqa joyga olib chiqishligini. Surpriz. Faydalanıp Ma'mur akamni, mana shu vertolyotlarni pilotini suhbatga tortdik. Ma'mur aka necha yildan beri уже kursantlikdan chiqib pilotlikka o'tdingiz? O'tganingizga qancha bo'ldi? Oliy harbiy aviatsiya universitetini tugatib, ushbu harbiy qismga kelganimga yaqinda 1 yildan o'tadi, xudo xolasa. Ushbu vertolyotda umumiy parvoz vaqti 50 soatdan oshdi hozir kungacha. Ancha katta katta muddat aka faqat bularmi yo bun oldingi masalan harbiy xizmatda bo'lgan Mi vertolyotlarda ham xizmat qilganmisiz? Uchib ko'rganmisiz? Bizda o'sha kursantlarda uchuvchi sifatida tayyorlash o'sha rejasiga asosan birinchi navbatda H-125 vertolyotidan parvoz amaliyotlarini boshlaymiz. Ikkinchi kursdan toki o'sha 3-chi kurs tugatgunimizcha ushbu vertolyotda uchamiz. H-125. Keyinchalik 4-chi kursda Mi-8 vertolyotida o'zimizni yanada tajribamizni boyitamiz, chunki nisbatan u texnika kattaroq va murakkabroq jihatlari ko'p. 5-chi kursga kelib, aynan o'zimiz qaysi vertolyotda parvoz amaliyotini davom ettirishimiz mumkin bo'lsa, o'sha vertolyot bo'yicha uchish amaliyotlarini bajaramiz. Xususan men mana shu vertolyotda 5-chi kursdan boshlab parvoz amaliyotlarini boshlaganman. Men nimaga bu savolni berdim? Menga qiziq Mi bilan hozirgi H shu aerobuslarni solishtirish uchun Jiguli bilan Gentra'ni solishtirganda solishtirsa bo'ladimi? Albatta. To'g'ri bu gapingiz ham oradagi farq juda katta. Nimada? Sababi aynan hozirgi yangi vertolyotlar, xususan bu H-215 vertolyoti bo'lsa, bunda o'rnatilgan zamonaviy avionika tizimi, ya'ni uchuvchini parvozni amalga oshirishni yengillashtiradi. Parvozdagi xavfsizlik, ya'ni uchuvchining hayoti uchun va boshqa bortda mavjud o'sha passajirlar bo'ladimi, ularning ham aynan hayotini xavfsizligi juda ham yuqori darajada ta'minlangan yangi texnikalarda. Mi-8 vertolyotlari bular nisbatan oldin ishlab chiqarilgani sababli ularda unaqangi yangi avionika tizimi ko'p qo'llanilmagan. Hamma narsa qo'lda boshqariladi. Qo'lda boshqariladi va u yerdagi o'sha parvoz natijasini ko'rsatadigan nima priborlar deymiz, jihozlar deymizmi? Asosan juda ham oddiy, sodda qilingan. Analogiy qilingan. Bu avionika ancha rivojlangan ekan. Parvoz davomida ham ko'rdik, har xil manyovrlar qilinyapti, breshi palyotlarda juda ham qulay ekan. Endi menga ana shaxsiy savol, mayli, anaqa emas. Nimaga aynan pilotlik, nimaga aynan uchuvchilik? Uchuvchilik kasbini tanlashimga gapni ochig'i o'zim Samarqand viloyati Urgut tumanidan bo'lib. Aynan o'sha tumanimizda yoshligimizdan juda ko'p vertolyotlarni ko'rib katta bo'lganmiz. Nimagaligini podpishchilarimiz kommentariyada yozib ketishadi. O'sha vertolyotni ko'rganimda to'g'risi qiziqqanman. Haqiqatan qiziqqanman. Qanday uchadi bu texnika? Qanday qilib men uchuvchi bo'lishim mumkin? O'sha yildan yilga aynan o'sha vertolyotlarni ko'rib, qiziqib, o'zimiz ham aynan mana shu yo'nalishga harakat qilganmiz.
Gap yok. Bor kuchimizni yo'naltirganmiz. Gap yok. Vatan himoyasida xizmatingizda omad tilab qolamiz. Bizga ajratgan vaqtingiz uchun kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Rahmat. Parvozlar uchun maza qildik. Xo'p, baraka toping. Rahmat. Bu yerda adashimiz topib oldik, Sherzod aka. Sog' bo'ling. Sherzod aka ham kursantlar. Nechinchi kursdasiz aka? 5-kurs. 5-kurs. Juda yakunli deb qolibsiz, xudo xolasa. Shu qismga xizmatga kelish niyat bor inshaalloh u yog'iga. Nasib, xudo xolasa. Nasib, nasib. Oke, nimaga aynan uchuvchilikni tanladingiz? Uchuvchi, men o'zim Surxondaryodanman. Mhm. Surxondaryoda bilsanglar, qo'shni davlatlar Tojikiston, Qirg'iziston chegaralar joylashgan. Asosan vertolyotlar ko'p uchib o'tganligi sababli men yoshligimda o'shanga ko'rib havas qilib uchuvchilik kasbini tanlaganman. Hozir Ma'mur aka bilan suhbat qildik-da, ular уже действующий pilotlar, ya'ni xizmat qilib turgan pilotlar. Ular ham xuddi shunaqa ko'rib mehr qo'ydim deyaptilar texnikaga. Sizda ham xuddi shunaqa ekan-da sabab. Albatta. Hozir masalan 5-kursgacha o'qib keldingiz, 5 yil o'qidingiz, vaqtingiz ketdi. Anaqa yo'qmi? Harbiy kasb tanlaganingizdan hech qanaqa sajaleniya nima deydi? Achingan joyingiz yo'qmi? Aslo yo'q. Yanada men faxrlanaman bu kasb tanlaganimdan. Hamma ham ucholmaydi. Vo, bitta savol tug'ildi shu gapingizga. Sharafli kasbni tanlash bitta savol. Tanlov boshqa narsa. Lekin shu kasbga talablarga javob berish kerak. Uchuvchi bo'laman degan odamlarda nima talab bo'ladi? Uchuvchi bo'lmoqchi bo'lganlarga. Uchuvchi bo'lmoqchi bo'lganlarga birinchi o'rinda sog'lik. Sog'lik vo bo'lish kerak. Sog'lik yaxshi bo'lish kerak. Bundan tashqari, hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Oliy harbiy aviatsiya bilim yurtiga shu tanlov ketyapti. Abituriyentlar topshirmoqda. Ulardan shu matematika, fizika, rus tili, ingliz tili fanlari bo'yicha asosiy talablar qo'yilmoqda. Ha, demak rus tilini ham bilish kerak, ingliz tilini ham bilish kerak. Albatta, hozirgi kun zamon talabi. Shu 4 ta fan topshiriladim. Matematika, fizika, rus tili, ingliz tili. Asosan o'sha fanlarga kuch berib, shuni o'qish kerak. Jismoniy tayyorgarlik bo'yicha shu 3 km yugurish, turnik. Xuddi shu. Necha marta tortilasiz? 20 ta. Voy, men 20 ta tortila olmayman aniq. Sport zalga boraman, lekin 20 ta tortila olmayman. Gap bo'lishi mumkin emas lekin. Sizning tartibingizda bo'lsangiz, siz ham mehmon bo'lasiz. Gap yo'q. Gap yo'q. Hozir abet qildik. Lyotniy parvoz deylar ekan, ya'ni o'sha uchuvchilarni abetini yeb ko'rdik. Haqiqatda u boshqacharoq-a, farq bor-a? Albatta, biz uchuvchilarga o'sha oziq-ovqat me'yor talablari hammasi o'sha me'yor bo'yicha beriladi. Bularda asosan tabiiy mahsulotlar, ko'proq sveje o'sha sabzavotlar deymizmi, ovqatlar ham o'sha me'yor talabida beriladi. Vaznni normada saqlash kerakligi uchunmi? Albatta, bu vaznga ham taalluqli. Ko'proq yog'siz hamda qaynatilgan ovqatlar berishadi. Ha, tushunarli. Demak, sog'lig'ini ne tolka o'qishga kirishdan oldin xizmat davomida ham nazorati kuchli bo'lishi kerak, vitamin yeyish kerak. Gap yo'q lekin. Bu taraflarni men shu imin abetga kirganimizda, tushlikka kirganimizda tushunib yetdim. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir уже necha soat tajriba bor? Necha soat uchdingiz уже? Men hozirgi kungacha 100 soatga yaqin parvoz amalda. Umumiy hisobda. Umumiy hisobda. O'sha mini ham hisobga olganda, Airbus'larni ham hisobga olganda. Xuddi shunday. 125 ta ham, 215 ta ham uchurasiz. 215 ta hali uchganim yo'q, lekin 125 vertolyotida 70 soat, Mi 8 vertolyotida 25 soatdan oshiq. Gap bo'lishi mumkin. Zo'r, zo'r aka. Muhimi shu, men sizni xizmatingizda, o'qishingizda omad tilab qolaman. Kattakon rahmat sizga. Suhbatingiz uchun xursand bo'ldik juda ham. Rahmat. Aziz do'stlarim, o'ylaymanki, bugun vertolyotlar bilan sizlarni qo'ldan kelgancha yaqinroq tanishtirishga harakat qildik va buni uddasidan chiqdik deb. O'zbekistonda qurolli kuchlarda yangi qurollanishga qabul qilingan Airbus vertolyotlari bilan albatta qo'ldan kelgancha o'zimiz ham ruxsat berilganicha o'zimiz ham mazza qilib tanishdik, uchdik, jarayonlardan bahra oldik, pilotlar va kursantlar bilan gaplashdik, suhbat qildik. Oshxonada abet ham bo'ldi, bizani mehmon qilishdi. Juda ham mehmon do'st yigitlar ekan hammalarga. Bu uchun kattakon rahmat. To'g'risini aytsam, maza qildik. Bugungi kundan rosa bahra oldik. Kutganimizga, qilgan mehnatimizga arzidi. O'ylaymanki, ushbu atmosferani va kayfiyatni
parvozlardan olgan taassurotlarimizni sizlarga yetkazib bera oldik deb, agar haqiqatdan ham shu narsani uddasidan chiqqan bo'lsak, kattakon rahmat sizlarga, chunki sizlarning kommentariyalardan taassurotlaringizdan, fikrlaringizdan o'rganib, mana o'ylaymanki, maza qilamiz. Agar bu videolarimiz seriyalari davom etsin, harbiy texnika bilan bizani yana ham ko'proq tanishtiring desanglar, albatta like bosishi, bizani qo'llab-quvvatlashi, kommentariylarda fikrlaringizni qoldirishi davom ettiringlar. Bilasizlar, bizani ishimiz rivojlanishi uchun bu eng muhim ko'rsatkichlardan biri va albatta Choynakning qopqog'i YouTube kanaliga ham obuna bo'lishni unutmanglar. O'ylaymanki, bugungi bizani videoni ko'rishga ketkizgan vaqtingiz bekor ketmadi, maza qildinglar bizga o'xshab. Agar shunaqa bo'lsa, xayr, kattakon rahmat. Keyingi qiziqarli va foydali videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz sizlar bilan. Salomat bo'lasizlar.